normadan tepada bo'lishimiz kerak o'rtoqlar. Normalni insonlar hech narsaga erisha olmaydi. Chunki ular normalni insonlar. Ko'p ishlamaydi. Soat 5 dan keyin uyga borib televizor ko'rib yotadi. 8 soat ishlaydi bo'ldi. Qolgan vaqti farqi yo'q. Ular normalni insonlar. Ni normalni insonlar bor. Ular hamisha xursand bo'lib yuradi. Hamisha xursand bo'lib yuradi. O'ziga ishonadi. Sal jinniroq bo'ladi. Hech kim ularga ishonmasa ham o'ziga o'zi ishonaveradi. Va hamisha orzularini aytib, qilaman, qila olaman deb turib, o'ziga o'xshagan jinnilar yoniga yaqinlashadi. Ni normalni insonlar pastda, normadan pastda. Hamisha xavotirda, hamisha shubhada, hamisha ularni yonida bo'lmaydi, bo'lmagan bekorchi narsa degan fikrlar bo'ladi. Demak, eng qizig'i biz normadan tepada bo'lishimiz. Kerak bo'lsa oilada, normadan pastga tortadigan insonlar bo'lsa, ularni o'zgartiringlar.